Hoji aka, nima deyapti bu мигалка lar? Bu qanaqa mashina bu? Topinglarchi qani. Esinglarda bo'lsa, Lavo mashinasiga izotermik furgon qilib bergan edik. Shu mashinamiz tayyor bo'ldi mana. Full variantda, полный tuninglarigacha qilib, шумка larigacha, поличехол larigacha qilib berildi. Hamma xizmati bo'lgan mashina, ko'rishinglar mumkin. Скромный variantda, chetlari полный 1,5 li нержавейка dan yig'ilgan, ko'rishinglar mumkin. 21 mikronli alikafon, eshik ilib qo'yadigan fiksatorlar bor. Nomerlar yozilgan, nomerga o'zi bitta baho berib qo'yasizlar. Nomer alohida tema, budkasi alohida tema, akalar. Bu yog'iga mana sandiqlar qilib berganmiz. Sandiqlari ham аккуратный. Gelenwagen eshigi yopilganda yopildi. Ko'rishinglar mumkin. Нержавейка lar брызговик lariga ham qilib berganmiz. Дуга lar har doimgidek o'sha holatda, furnituralarni ko'rsatish shart emas. Tepalarida gabarit chiroqlar, koronalariga chiqib berganmiz. Даже koronasiga ham нержавейка dan urib berganmiz, burchaklari ko'rishinglar mumkin. Yangi абсолютный mashina, даже salon qog'ozlari ham turibdi. Боковой lar qo'yib berganmiz, katta боковой, ветровик lar qo'yilgan, 13 balonlar yumshog'idan taqilgan. Mashina saloniga keladigan bo'lsak, saloni полный mana кожа dan обтяжка qilib, figuralar berib qilib berganmiz. Poliklari ham mana полный linoleumlar tortilgan, poliklar qo'yib, bu yog'iga итальянский alikantaradan сиденье ga чехол tikib berilgan, mana ko'rishinglar mumkin. Потолок lari ham полный итальянский alikantara bo'lgan. Kimga agar shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, furgon xizmatlari. Bu yoqlarni endi o'zlari qildirganlar. Обзор ini endi olyapmiz. Esinglarda bo'lsa, aytilgan edi. Mashina tayyor bo'lgandan keyin обзор olamiz deb. Mashina ichiga keladigan bo'lsak, bu yog'iga chiroqlarni yoqamiz. Bu yog'iga ham полный linoleum qilingan. Endi ozgina narsalar bor, e'tibor bermaysizlar. Linoleumlarni ham yaxshilaridan qildirib, чётко qilib olishibdi. Аккуратный yuriladigan mashina ekan bu. Uncha yuk ko'p tashimas ekan, o'zlariga qiziqishga qilishibdi mashinani. Bu yog'ida ham mana sandiqlari bor. Akkumulyator o'g'irlab ketmasligiga чётко qilib qilingan. Ko'rishinglar mumkin, абсолютно yangi mashina. Bitta magnitofon kolonka kamlik qilyapti. Xudo xohlasa, u ham bo'ladi. Полный alikantaralarni qarang mazaligini buni, aka. Bitta layk bosib qo'yasiz. Lavosi bor tanishingizga jo'natib qo'yasiz. Боковой lari ham yarashib turibdi o'ziga. Nomerga bitta layk bosing. Hali bosmadingiz. Bosdingizmi? Bosgan bo'lsangiz bo'ldi. Lavosi bor tanishingizga jo'natib qo'ying. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Подписка bosishni ham unutmaysizlar, akalar.